Assalomu alaykum, aziz bizlar kuzatuvchilar. Boshlangan xayrli, barakali bo'lsin. Bugun 2026-yil 5-aprel, xudo xohlasa. Yuklarimiz keldi. Havo, bu havo salqinroq bo'lib turibdi Toshkentimizda. Rosa oshib ketadigan погода bo'lib turibdi. Bu yog'ini tushuntiraman. Bu yoq Sergelidan kelishingizga Uzum Market svetoforidan o'tganingizdan keyin mana Guruch bozor. Kirasiz. 11 magazin. Bu yoq Qo'yliqdan kelishingizdan mana bu to'g'rimizda Qo'yliq ota qabristoni ro'palasi. Ha, zo'r zo'r guruchlarimiz kelgan. Ömür o'tar kunlarim. Dahshat ladellarimiz kelgan. O'zimizni brendga qoplayapmiz mana. Suv mahsulotlarimiz ham bor, xudo xohlasa. Bemalol kelaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qo'yib o'tamiz. Obuna bo'lib qo'ying, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Katta rahmat.